Beyjingda демо счёт da ishlab, реальный pul yechishi iloji bormi? Albatta bor. Hozir ko'rsataman. Buning uchun bizaga XM brokerdan ro'yxatdan o'tgan bo'lishimiz kerak va brokerga kirib, shuni bosamiz va konkurs degan joyga kiramiz. Bu yoqda bizani реальный va demo kutib turadi. Demoni ustiga bosamiz. Ko'rib turganinglardek, hozirda ikkita demo konkurs ketyapti. Активный va ожидаются. Bizani qiladigan ish ожидается yoki активный ga kirib, registratsiyadan o'tish bo'ladi. Undan keyin esa bizaga 1000 dollarlik демо счёт beriladi. Bir hafta vaqt beriladi. Shu bir haftani ichida shu счёт da ishlab, konkurs ishtirokchilari orasida top 100 taligiga kirib olishimiz kerak. Ko'rib turganinglardek, bir haftani ichida birinchi o'ringa beriladigan sovg'a, ya'ni реальный pul 2000 dollar, ikkinchi o'ringa 1500, uchinchi o'ringa 1250, to'rtinchi o'ringa 1000 dollar, beshinchi o'ringa 750 dollar. Xuddi shunaqa qilib top 100 ishtirokchiga реальный pul beriladi, ya'ni 100 o'ringacha 100 dollargacha beriladi. Bizdan talab qilinadigan ish faqatgina ishlash bo'ladi, bo'ldi. Agar priz oladigan bo'lsanglar, u pulni xohlasanglar yechib olsanglar bo'ladi, xohlasanglar shu pulga trade qilsanglar bo'ladi. Challengeda ishtirok etganinglardan keyin обязательно natijasini yozib ketinglar. Ko'proq qiziqarli ma'lumotlar olish uchun bizani kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bizani sahifamizga obuna bo'linglar.